Maqsadi yo'q inson bu xuddi manzilsiz ketayotgan mashinaga o'xshaydi. Ya'ni ketaveradi, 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 qayoqqa borayotgani, nima uchun ketayotgan noma'lum. Xuddi shu kabi yashaveradi bu hayotda, yashaveradi, nima uchun yashayapti, nima uchun keldi, nima qilish kerak bu dunyoda, umuman bir o'ziga savol berib ko'rmaydigan insonga o'xshatish mumkin. Assalomu alaykum aziz do'stlarim. Sizlar bilan Tohirjoy Son. Xo'p, azizlarim, bugungi videoyimizda biz yangi ishlab chiqqan kursimiz haqida batafsil ma'lumot berish bilan birgalikda va buni ishlab chiqish tarixi, nima uchun bunday bo'ldi, nima uchun aynan biz qo'shimcha tarzda video kurslarini insonlarga yetkazishni boshladik. Mana shu haqida va bu kursimizni sizga qanchalik zarurligi, nimalarni o'rgatishi va qanday foydalar olishingiz haqida batafsil suhbatlashamiz. Xo'p. Umuman olib qaraganda, biz mana bu bizning birinchi kursimiz, ya'ni maqsadga erisha olmaslikdagi 8 ta xatolik deb nomlangan. Xudo xolasi keyingi kurslarimizda mana shunday qilib bardavom tarzda saytimizga joylanib boradi. Saytimiz nomi neurogen.uz yaqin kunlarda ishga tushib qoladi. Ungacha alohida silka orqali insonlarga beryapmiz. Xo'p, endi umuman olib qaraganda bunday qilib video kurslarini ishlab chiqish qayerdan keldi? Mana shu haqida gaplashsak. Bir kuni bir anaqamiz aytayapti, kuzatuvchimiz Tohirjoy Sonov. Sizni raskopkangizni olaman desam, hozircha pulim yetmayapti, lekin juda ham sizni mana shu darslaringizni olgim kelyapti. O'shanga sizdan iltimos qilgan bo'lardim. O'sha sal hali arzonroq, cho'ntakboproq, imkoniyat yetadiganroq kurslarni ishlab chiqing. Hatto to'g'ridan-to'g'ri raskopga ololmasak, mana shu video darslaringizni ko'rib, o'rganib, o'zimizni rivojlantirsak deb iltimos qildi va bunaqa iltimosdan ko'payib ketdi. Ana shundan keyin men bitta narsani o'yladim, haqiqatan to'g'ri. Endi sayt qilish kerak, i saytga ana shu kurslarni joylab borish kerak. Ya'ni cho'ntak bob narxda degan fikr keldi va shu bilan birgalikda aynan birinchi darsim, ya'ni birinchi video kurs nimadan boshlanish haqida o'yladim. Va o'yladimda va mana shu insonni oldiga qo'ygan maqsadga erishish bu eng asosiy va eng muhim narsa ekanligini tushunib yetdim. Ya'ni har bir insonning o'zini maqsadi bor. Kimdadir bor, kimdadir yo'q. Va holanki maqsad bo'lsa ham balkim noaniqdir. Balkim umuman maqsadi yo'qdir. Lekin har bir inson baribir nimagadir intilib yashaydi-da. Xoh u katta narsa bo'lsa, xoh kichik narsa bo'lsa, zato intilyapti. Masalan, kimdir hozir mashina olaman deb ishlayapti, kimdir nima deydi, uy solaman deb ishlayapti, kimdir biznes ochishim kerak deb ishlayapti. Ya'ni maqsadi shular. Ana shundan keyin haqiqatan insonni birinchi o'rinda maqsadiga erishtirish mumkin bo'lgan metodlarni berish kerak. Vaholanki, maqsadga yetish, maqsadga yetish sirlari, bir narsalari degan videolar bu YouTube'da ham talaygina. Ana shundan keyin men nima qildim? Ya'ni boshqalardan ko'ra umuman boshqacharoq, hech kimnikiga o'xshamagan kurs ishlab chiqishga qaror qildim. Ya'ni o'zimni hayotimga nazar soldim. Nuldan boshlab qanday qilib mana shu holatga chiqdim. Qaysi joylarida xato qilganimda men muvaffaqiyatdan uzoqlashdim-u, qaysi joyda nimalarni qo'llaganimda muvaffaqiyatga tezroq yetishdim. O'zim o'ylagan narsalar hayotimga tezroq kirib keldi. Mana shularni o'ylab chiqqan holatda va o'zimni hayotimga asoslanib va shu bilan birga ustozlarimdan olgan bilimlarimga asoslangan holda maqsadga erisha olmaslikdagi 8 ta xatolik nomli kursni ishlab chiqdik. Ya'ni sirlarini kimdir bilishi mumkin, yana bir narsalarni bilishi mumkin. Vaholanki xatolik bu insonni hayoliga kelmaydigan narsa. Vaholanki mana shu sizni maqsadingizga erishish yo'lida hattoki mana shu 8 ta xatolikdan bittasiga yo'l qo'ygan taqdiringizda ham siz ana shu maqsadingizda uzoqlashib ketaverasiz. O'shaning uchun
Ana shu birinchi kursimiz, birinchi video kursimiz bizda maqsadga erisha olmaslikdagi 8 ta xatolik deb nomlandi. Ushbu video kursimiz 8 ta darslikdan iborat, ya'ni video ko'rinishda. 9-inchisi xulosa bilan tugaydi. Xo'p, ushbu video kursimizda nimalarni o'rganasiz, ya'ni nimalarni joyladik va bu narsalar sizga qanchalik foyda beradi. Mana shular haqida sizlarga qisqacha batafsil to'xtalib o'tib ketaman. Mana savol tug'iladi-da, savol tug'iladi. Bu dunyoda, ya'ni hamma nimagadir erishaman deb harakat qilyapti-da, lekin hamma ana shu xohlagan narsasiga vaqtida erisha olyaptimi? Yo'q. Umuman olib qaraganda erisha olyaptimi? Yo'q. Ya'ni 90-95% holatda ana shu maqsad qo'ygan insonlar maqsadiga erisha olmayapti. Nimaga erisha olmayapti degan savol tug'iladi. Chunki juda ko'pchilik oldiga qo'ygan, mana oldiga maqsad qo'yadi-da, ana shu maqsadini aqliy xohishlaridan kelib chiqqan holatda qo'yadi. Bu nima degani? Misol uchun mashina deymizmi, uy deymizmi, yo bir qanaqadir bir o'qishga kirish deymizmi? Ya'ni asosan maqsadlarni analiz qilib chiqadigan bo'lsam, mana insonlar bilan ishlash natijasini ham analiz qiladigan bo'lsam, yana mana shu 95% holatda o'zi oldiga qo'ygan maqsadi o'zi asli bu qalbini xohishi bo'lmaydi. Qalb xohishi yo'q. Qalbi xohishi bo'lmaydi. Nima uchun? Tasavvur qiling, kimdir o'qishga topshiradi. Diplomatiyagami, medinistgami va hokazo. Nima qilish uchun? Boshqalarga ko'rsatib qo'yish uchun. Ya'ni sizni ham qo'lingizdan nimadir kelishini yoki bo'lmasam siz ham u o'ylagandek qanaqa inson emasligingizni yoki bo'lmasam boshqalar o' deb hayron qolish uchun. Siz qanaqadir bu mashina olmoqchisiz yoki uy solmoqchisiz, insonlar sizni yanada hurmat qilish uchun yoki tan olish uchun. Yoki bo'lmasam siz yana nimagadir erishmoqchisiz, yo bir qanaqadir bir biznes ochmoqchisiz, faloncha oshningizdan zo'rroq bo'lish uchun. Mana. Sen mancha anaqa qilib yuribsan, men mana senga ko'rsataman hali deb. Ya'ni vaholanki, mana shu agar mana shu o'ng ostimizdagi maqsadlarni ko'rib chiqadigan bo'lsak, 95% qalbimizni xohish emas, aqlni xohishlaridan kelib chiqqan holatda maqsad qo'yamizda va shunga biz umrimizni sarflaymiz, energiyamizni sarflaymiz. Mana ko'rsatish uchun. Demak, siz qachonki boshqalarga ko'rsatib, maqtanib, ularga ha-da qo'lidan kelar ekan biz bunchalik bo'lib ketadi deb o'ylamadingiz, lekin kuchayib ketdi deganda mazza qilasizmi? Demak, siz o'zingiz uchun ishlamayapsiz, siz boshqalar uchun ishlayotgan bo'lasiz. O'shaning uchun ham biz oldimizga qo'ygan maqsadlarimizni ko'piga erisha olmaymiz. Nima uchun? Aqlimizni xohishi bo'lgani uchun. Ya'ni qalbimizni eshita olmaganligimiz uchun va qalbimizni xohishini aniqlay olmaganimiz uchun. Ya'ni bilmaymiz-da aniqlashni. Nima qilish kerak? Siz xohlayotgan narsa, buni siz aqlan xohlayapsizmi yoki qalbanmi? Mana shuni aniqlab olmagunizcha siz hech qachon oldingizga qo'ygan maqsadingizga erisha olmaysiz. Ya'ni bu kursimizda eng asosiy beriladigan birinchi o'rgatiladigan narsa, ya'ni maqsadni qalbingizdan qo'yish, qalbdagi maqsadni aniqlab olish instrumenti beriladi. Va shu bilan birgalikda qachonki siz mana shu aqlingizni o'chirib turib, polностью qalbingizga quloq sola oladigan bo'lsangiz nima bo'ladi? Qalbingizga quloq sola oladigan bo'lsangiz, bu qalb Allohga bog'langan holda bo'ladi va Alloh sizga juda ham oson va yengil yo'llarni ko'rsatishni boshlaydi.
Ve ko'pchilik insanlar mana şu kalbiga quloq sola olmasdan juda ham katta xatoliklarga yo'l qo'yadi. Xo'p, keyingi narsa, keyingi biz yo'l qo'yadigan xatoimiz har bir inson daromadi yuqori bo'lishini xohlaydi. To'g'rimi? Vaholanki bizning daromadimiz manaqa ko'rinishda bo'ladi, bunday bo'ladi, bunday ko'rinishda bo'ladi yoki bunday chiqadi, bunday bo'ladi. Ya'ni bunday bir stabilni ketasi yana pastga tushadi, yana mana shu holatga ketaveradi. Yoki bo'lmasam yana bitta ko'rinish mana. Ya'ni bizning daromadimiz valna kabi o'ynab turadi, xuddi manday bo'lib, to'lqin bo'lib. Nimaga o'ynab turadi? Endi nima qilish kerak? Shtobi daromadingiz doimiy tarzda yuqoriga qarab o'sib borish uchun. Nima qilish kerak? Bunda men o'sha moliyaviy programmani boshqarish, ya'ni endi xudo xolasi kelajakda bo'ladi u kurs, ozgina kunlar qoldi. Ya'ni u shunaqaki o'zingizni oynostingizni xuddi konditsionerni уже sozlaganingizdek gradusga qo'yganingizdek shunday qilib pulga sozlasangiz bo'ladi. Mana shundan bitta narsani aytib ketganman. Ya'ni qachon o'sadi, qachon tushadi va holanki biz xohlaymiz doimiy tarzda o'sib borishni. Buni bilish uchun biz nima qilganimizda doimiy tarzda o'sib borganini tushunishimiz kerak, nima qilganimizda daromadimiz tushib ketishini biz bilishimiz kerak. Va odamlar mana shuni bilmagani uchun ham, ya'ni to'lqin qayoqqa olib ketadigan bo'lsa, xuddi ashaqda uje butun hayot davomida daromada tushib chiqib yuribdi. Bu yerda aynan mana shu ikkinchi sekret, aynan shunday bir instrument beramizki, aynan o'shani qo'llaydigan bo'lsa, sizning daromadingiz doimiy tarzda yuqoriga qarab o'sishni boshlaydi. Bu ikkinchi siz o'rganadigan muhim narsa. O'zi bu yerda muhim narsalar ko'p, men sizlarga eng kuruch o'ylarini aytayapman. Xo'p, keyingi bu yerda insonlarni yo'l qo'yadigan xato shularda iboratki, ya'ni mana siz bo'lsangiz, mana siz bo'ladigan bo'lsangiz, bizga Alloh taolo tomonidan 100% energiya beradigan bo'lsa, mana shu 100% energiyadan 90-95% atrofingizdagi boshqa insonlarga ketadi. Bu ketishi mumkin, bu bo'lishi mumkin, falonchi nima deydi deb turib, buni gapiga quloq solasiz, uni gapiga quloq solasiz, buni aytganini qilasiz, uni aytganini qilasiz va hokazo bo'lib turib, energiyangiz ketadi. Va shu bilan birgalikda siz ya'ni insonning energiyasini kemiradigan narsa bu kelajakdan xavotir va o'tmishda bo'lgan xafagarchilik, nafrat tufayli energiya sochilib ketadi. Endi tasavvur qiling, siz hozirgi kunni qarsdur maqsadingizga tezdami, uzoqdami erishayotgan bo'lsangiz, atigi mana shu 100% energiyangiz sochilib, qolgan 1-2 yoki 5% qolgan energiya orqali erishayapsiz. Ya'ni insonlar o'zining energiyasini qayoqqa ketayotganini, qanchalik keraksiz narsaga sarflayotganini tushunganda edi, umuman boshqacha tarzda hayot kechirgan bo'lardi. Va mana shuni tushunmagan uchun ham ko'pchilik mana shu xatoliklarga doimiy tarzda yo'l qo'yadi. Aynan biz bu yerda shunaqa bir instrument berganmizki, mana bu energiya 100% holatda hammasi yana o'ziga qaytib keladi. Endi tasavvur qiling, 1-2 yoki 5% ni ishlatgan holatda bugungi kunda qaysidir ma'noda uzoq bo'lsin, yoki bo'lmasam mayli 6 oy bo'lsin, 1 yil bo'lsin, 5 yil bo'lsin, qaysidir ma'noda maqsadingizga erishayotgan bo'layapsiz. Erishyapsiz ekan. 1 yoki 2 yoki 5% energiya sarflab, endi 100% energiyangiz o'zingizga qaytib keladigan bo'lsa, qanchalik tezda sizni orzu maqsadlaringiz amalga oshishi mumkin. Bir o'ylab ko'ring. Yana bir insonlarni yo'l qo'yadigan xatolardan biri shuki, mana bizni oynostimiz bo'ladigan bo'lsa, mana oynostimizdagi informatsiya. Biz bilamizki, tortish qonuniga muvofiq biz o'zimizdan qanday energiya yoki fikr chiqaradigan bo'lsak, xuddi shunday narsalar
bizi hayotimizga qaytadan kirib keladi. Yani xuddi bumerang kabi qaytadan kirib keladi. Tasavvur qiling, mana bu ongsizdagi fikrlarni 90-95% salbiy fikrlar. İshonmaysizmi? Hozirni o'zida siz shunchaki yozib ko'ring. 10 minut o'tiringda, 10 minut ichida kelgan fikrni hammasini yozing. Salbiy bo'lsin, ijobiy bo'lsin. O'zingizdagi fikrlarni ko'rib, o'zingiz qo'rqib ketasiz. Va inson mana shu salbiy fikrlardan qutula olmagani uchun ham Nima bo'lyapti? Mana bu onyosda to'la salbiy fikrlar bilan to'layapti, bu yerda maqsad haqida joylashga yo'l qolmayapti. Aynan keyingi beradigan biz instrumentimiz aynan mana shu salbiy fikrlarni o'chirib tashab, chiqarib, butunlay onyostimizdan chiqarib tashab, o'rnini ijobiy fikrlar bilan, ijobiy ustanovkalar bilan to'ldirishni o'rgatamiz. Xo'p, va yana keyingi narsa shuki, ko'pchilik insonlar pullar, boylar haqida juda ham bir salbiy fikrlarda. Ya'ni boylarni yomon ko'radi, pullarni yoqtirmaydi. Aqlan yoqtiradi o'zi, lekin onyosdagi programma ko'rinishida agar nazar soladigan bo'lsak, pullardan nafrati bor. Aynan keyingi biz o'rganadigan narsa yoki bo'lmasam boshqalar xatolik yo'l qo'yadigan narsa aynan o'sha pullarga bo'lgan nafratni, boylarga bo'lgan xafagarchilikni yoki nafratni onyosidan chiqarib tashlamaslik. Va biz esa aynan mana shu darslikda qanday qilib aynan ana shu boylarga bo'lgan nafratni yoki pullarga bo'lgan xafagarchilik yoki nafratni onyosidan chiqarib tashlashni o'rgatamiz. Va hop, insonlar yo'l qo'yadigan keyingi xatolik g'oya kelgan vaqtda qo'llamaydi, vaqtida qo'llamaydi. Ya'ni balkim sizga zo'r super g'oyalar kerak. Mana qattadir mana ko'rganmisiz? Kimdir nimanidir olib chiqdi-da, yangilik qilib olib chiqdi-da, i uje vay, mana shu narsa menga kelgandi, shu narsani qilaman deb qilmagandim, qilganini men ham zo'r bo'lardim ekan deysiz. To'g'rimi? Ya'ni qachondir Alloh bergan o'sha g'oyani sizga. Nimaga o'sha g'oyani siz vaqtida yozib qo'llamagansiz? Buni sabablarini tushuntirganmiz va shu bilan birgalikda o'sha g'oyangizni qanday qilib vaqtida qo'llash to'g'risida instrumentlar bor. Ko'pchilik bu instrumentlarni bilmaganligi uchun ham nima bo'lyapti? Shunchaki kallasida o'tib ketyapti bu g'oyalar. Xo'p, va keyingi insonlarni yo'l qo'yadigan xatoliklari maqsadga erishish bo'yicha taqdirini xo'jayiniga aylanmaydi u odamlar. Taqdirini xo'jayini bo'lolmaydi. Ya'ni atrofidagi odamlar nima desa shularni gapiga kiradi. Ularni uchun yashaydi, ular uchun pul topadi, o'zini bir tiyinga qimmat insonga chiqarib bo'lgan. Demak, siz o'zingiz uchun yashamaganingizdan keyin o'zingizni taqdiringizni xo'jayiniga aylanmasangiz, albatta boshqalar sizga xo'jayinchilik qiladi. Aynan insonlar yo'q deyishni bilmagani uchun, boshqalarning gapini qabul qila olmagani uchun, boshqalarning fikrlari orqali hayot kechirgani uchun maqsadlariga erisha olmaydi. O'shaning uchun ham aynan biz qanday qilib yo'q deyish, qanday qilib boshqalarning gapini qabul qilish, qanday qilib o'z uchun yashashni sirlarini va texnikalarini berganmiz. Va oxirgi eng asosiy narsa bu juda ham ko'plab insonlarni qiynab keladi. Biz o'ylab yurgan orzu-maqsad bu xuddi qiz bolaga o'xshaydi, qiz bolaga. Qiz bolaning xarakteri shundayda, agar siz unga yaqinlashsangiz, u sizda uzoqlashadi. Agar siz undan uzoqlashsangiz, siz u sizga yaqinlashadi. Ya'ni ayol kishini tabiati shunaqa. Endi maqsadam xuddi shunga o'xshaydi. Ya'ni qanchalik siz unga erishaman deb harakat qilasiz u sizdan uzoqlashib ketaveradi. Ya'ni biz shunday bir yo'llarni o'rgatganmiz.
O'shani qo'llasiz maqsadingizni shunday qo'yib yuborasiz-da, maqsadingizni qo'yib yuborish orqali o'zingizga magnet kabi tortadigan bo'lasiz. Endi tasavvur qiling, men hozir 8 ta xatolikni va 8 ta beriladigan instrumentni aytib ketdim. Nima deb o'ylaysiz? Mana shu 8 ta xatolikdan bittasi bo'lsa ham maqsadga erisha olmaysizmi-kan? Albatta erisha olmaysiz, chunki bularning hammasi energiyangizni kamaytiradigan, energiyangiz yo'qqa chiqaradigan, o'zligingizni unutadigan, o'zligingiz yo'q qiladigan xatoliklar hisoblanadi. Mana shuncha narsani, mana shuncha xatoliklar bilan birgalikda o'sha xatoliklarni yengib o'tadigan instrumentlarni atiga 8 ta video kursda hammasini ochiq oydin ma'lum qildik. Chunki bularning hammasi o'zimni boshimdan o'tgan. O'zimni boshimdan o'tgan bu nima deydi? O'zimni avtorski kursim desa ham bo'laveradi buni. O'shaning uchun birinchida aynan mana shu kursimizni maqsadga erisha olmaslikdagi 8 ta xatolik deb nomladik azizlarim. Va buni xalqqa taqdim qildik. Uji kurs sotuvga chiqib bo'lgan davno. Kursni olganlar birinchi darsni o'zidanoq Tohirjonaga bergan pulga 10 barobar arziydi ekan deyapti. Birinchi dars hali u 7 tasi turibdi bu yoqda. Kurs narxi nech pul? Ya'ni ko'pchilik telefon nomer qo'ysak ham keyin anovi nima deydi? Telegram manzilimizni qo'ysak ham yozmaydi-da, yo telefon qilmasa lichkada yo'q. Kommentariyada so'raydi, kurs narxi nech pul? Kurs narxi bu vapshi arzon narx, to'g'risi. Nimaga arzon bo'ldi? Kursning narxini aytishdan oldin arzonligining sababini aytdik. Kurs o'zi 1200 dollarga arziydigan kurs, to'g'risi. Chunki buni 3 soat taqdimotida uji ko'pchilik men 500 dollar berardim shuni o'rganishga. Men 1000 dollar berardim, men 200 dollar berardim deb yuborishdi. Ya'ni onlayn taqdimot agar siz ham ko'rgan bo'lsangiz, o'sha mana kommentariyalarni eslang. Kurs narxi atiga 155 ming so'm, 155 ming so'm. O'zimizning so'mda. Rublda bo'ladigan bo'lsa 1.5 ming rubl. Endi oshig'iga rozi bo'lasizlar. Endi 1350 bir balo demaylik. Dollarda bo'ladigan bo'lsa 15 dollar. 150 ming so'm. 150 ming so'm degani bu normalli kafe kirsa bitta ovqatlanishingiz degani. Biron bir yaqiningiz bilan borib bitta ovqatlanib tugatib qo'yadigan pul. Nimaga arzon bo'ldi? Sababi ana shu ko'pchilik insonlar cho'ntak bob narx qiling, chtobi sizni kursingizni sotib olaylik, ko'raylik, bilimlaringizdan bahramand bo'laylik deganligi uchun mana shunaqa nima deydi? Boshlanishiga arzon, eng arzon tarzda kurs ishlab chiqildi. Endi buni ham qimmat desiz, siz umuman men rivojlanaman ham demay qo'yavering. Maqsadingizga erishmoqchiman ham, qanaqadir bir material bering, instrument bering demay qo'yavering. Bu umuman sizga kerak emas ekan, siz qanday yashayotgan bo'lsangiz, shunday yashayvering. Bunaqa treninglarga yaqin kelmang, boy bo'lib qolasiz unda. Xo'p, ushbu kursni sotib olishni xohlasangiz, pastda kommentariyaning boshida silkalar ham qoldiramiz va xohlasangiz mana shu nomerga telefon qiling, menejerimiz nomeri. To'lovni qilasiz, video kursni silkasini beradi. Nima ham derdim? Hayotingizni o'zgartiring. Mana men sizlarga imkoniyat berdim. Imkondan foydalanish, foydalanmaslik o'zingizni tanlovingiz. Albatta, ushbu video haqida fikringizni yozib qoldiring va ushbu videoni yaqinlaringizga, maqsadga erishishga juda ham qiynalayotganlarga, bir necha yillardan beri bitta arzimagan maqsadga erishish uchun yillar davomida harakat qilyapti, lekin erisha olmayotgan yaqinlaringizga yuboring. Sizlar bilan The Secret Inson Evolution Akademiyasi asoschisi va rahbari, shaxsiy rivojlanish bo'yicha coach trener, onyosi bilan ishlash bo'yicha ekspert, professionalni parapsixolog, ezoterik va teta healing bo'yicha mutaxassis Tohir Jaysonov bo'ldi. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr deb qolaman, omon bo'ling.